Assalomu alaykum vatandoshlar. Biz qariyb 1,5 yil oldin shu dachaga Sadaf kompaniyasi orqali kelib, oilam bilan birga joylashganmiz. Uchun kompaniyaga katta rahmat. Ishonchli kompaniya. Hozir oilaviy sharoitimiz tufayli oilam O'zbekistonga ketadigan bo'lib qoldi. Shuning uchun biz shu kompaniya yana bir mijozlardan shu yerda ishlovchilarni xohlaydiganlar bo'lsa shu yerga ishga taklif qilamiz. Alloh xolasa oilasi juda yaxshi. Dacha kichkinagina do'ppadekkina joy. Ko'ngildan chiqarib ishlayman degan odam uchun hech qanaqa qiyinchiligi yo'q. O'zbekistonda qilib yurgan ishlar agrodiga qarash, gazon o'rish, erkak kishiniki shu mayda chuda topshiriqlarni bajarish, ayol kishiniki uy ichidagi shu idish tovoqlarini qarash, yuvish, stirka, glashka deganda shunaqa ishlari, mayda ishlar. Sharoitlari yaxshi, go'zal. Bizning yashash sharoitimiz, bu kuxnyamiz, hamma sharoitlar bor. Bizi yotog'imiz. Bu yer endi dush vanna. Hamma sharoitlar bor. Ishlayman degan odamga maza qilib ishlasa bo'ladigan joy.